Geometrada mı sözleşti domitamız? Trapezyonun yüzü 21. sal. ABCD trapezyonun küçük asosu BC. Demek bana küçük asos BC de A bolar ki. Küçük asosu BC 8 ge. Balantligi 10 ge teng. Balantligi verilgen bana balantlik 10 ge teng. Yüzü 60 ge teng bolsa trapezyonun. Ya ACD 3 burçakının yüzü. Demek ACD 3 burçakının yüzü. Bana verdi o zaman. ACD 3 burçakının yüzü verir. ACD demek. Ana. ASD üçburçakning mana bu yuzi berilgan. ASD üçburçakning mana bu yuzi berilgan. Agarda shu yuzi 60 ga teng bo'lsa, trapetsiyaning yuzini topishimiz kerak. Bosh ASD AD asosini A deb belgilaydigan bo'lsak, ASD üçburchak yuzini topish uchun nima qilishimiz kerak? A ko'paytirilgan. Mana bu balandlik trapetsiyaning balandligi bu üçburchakning ham balandlik bo'ladi. Demak, asosni balandligini ko'paytirib 2 bo'lsak, shu üçburchakning yuzi kelib chiqadi, ya'ni 60. Bundan a barobar 12 ligini, ya'ni asosini 12 ligini topsak bo'ladi. Mana asoslar bor, balandlik ham bor. Trapetsiyani topish uchun o'sha asoslarni qo'shib 2 ga bo'lamiz va balandlikka ko'paytirib qo'yamiz. 8 ni 12 ga qo'shsak 20, 22 ga bo'lamiz 10, 10 ni 10 ga ko'paytiramiz 100. Demak, trapetsiya yuzi 100 ga teng bo'lyapti. C javob. Davom etamiz. 21-chi savol edi, 22-chi savol. Trapetsiyaning asoslari 2 va 3 ga. Demak, trapetsiyaning asoslari 2 va 3 ga teng. Katta asosiga yopishgan burchaklari 30 va 45 ga teng bo'lsa, demak, mana bu 30, bu 45 gradus bo'ladigan bo'lsa, bu 45 gradus bo'ladigan bo'lsa, trapetsiyaning yuzi nechaga teng bo'ladi? Trapetsiyaning yuzini topish uchun nima qilishimiz kerak? Biz balandlikni topib olishimiz kerak. Balandlikni topish uchun nima qilamiz? Ikkala tomondan ham balandlik tushiramiz mana bunaqa ko'rinishda. Mana balandlik tushirdik va mana bu yerdan ham balandlik tushiramiz. Hozir chizmada o'xshamaydi. Mana bu yerda 45 gradus. Ya'ni mana bu hosil bo'lgan to'g'ri burchak uch burchak tenglik, to'g'ri burchak uch burchak chizmada umuman o'xshamay qolgan. Agarda mana bu kesma uzunligini keling, keling mana shu balandlikni h deylik. Shunda mana bu kesma ham nima bo'ladi? H ga teng bo'ladi. A mana bu uzunlik nimaga teng? 2 ga teng bo'ladi. Mana 2 h. Demak, mana bu nima qoladi? 1 minus h bo'ladi. Ya'ni mana bu kesma uzunligini topib olishimiz mumkin nima bo'ladi? Demak, butun mana shu kesmaning uzunligi o'zi 3 ga teng edi. Shundan 2 ni ayirib tashlasak 1 qoladi va h ni ayirib tashlasak 1 minus h qoladi. Mana shu kesma 1 minus h. Ya'ni 1 minus h 2 h ni qo'shsak rostdan ham mana shu 3 kesma kelib chiqadi. Mana alohida kesmalarning uzunligini topib oldik. Ya'ni mana birinchi kesma uzunligi 1 minus h ga, mana bu o'rtadagi kesma 2 ga teng, bu kesma h ga teng bo'ldi. Ana endi mana bu h ga teng edi. Bizga nima berilgan? Mana bu 30 gradus qarshisidagi katet gipotenuzaning yarmiga teng bo'ladi. Ya'ni mana 1 minus h bo'lsa gipotenuza nima bo'ladi? Mana bu gipotenuza yon tomon bo'ladi. Shunda 1 minus h ni 2 ga ko'paytirishimiz kerak. Yo'q, h ni 2 ga ko'paytirishimiz kerak aniqroq. 30 gradus qarshisidagi katet h bo'ladi. Demak, gipotenuza 2 h ga bo'ladi. Ana endi Pifagor teoremasini qo'llab h ni topish muammo emas. Ya'ni 2 h ning kvadrati, 2 h ning kvadrati teng bo'ladi h ning kvadrati qo'shilgan 1 1 minus h ning kvadrati. Ya'ni mana shu to'g'ri burchak uch burchak deb Pifagor teoremasini qo'llab olyapman. Ana endi 2 h ning kvadrati bu 4 h kvadrat bo'ladi, barobar h kvadrat qo'shilgan mana buni ochib chiqadigan bo'lsak h kvadrat minus 2 h plus 1 bo'ladi. Bu yoqqa o'tkazib yuboradigan bo'lsak hammasini 2 h kvadrat qo'shilgan 2 h minus 1 teng 0 bo'lar ekan. Ana endi h ni diskriminantini topamiz, keyin va h ni topamiz. Demak, b kvadrat 4 minus 4 a si minus 4 2 c minus 1 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ikkalasi minus 8 plus 8 bu ketadi, 4 ni qo'shsak 12 ga teng bo'ladi. Birinchi ildizimiz minus 2 qo'shilgan ildizda 12 taqsim 2 a bu yerda 2 ga teng, shuning uchun 4 bo'ladi. Ikkinchi ildizni, ya'ni mana bu yerda minus ildizda 12 bo'ladigan ildizni qarab o'tirmaymiz, sababi kesma manfiy son bo'la olmaydi. Shuni hisoblab qo'yamiz. Demak, minus 2 qo'shilgan ildizda 12 ni yozishimiz mumkin 4 ga 3, ya'ni 2 ildizda 3 bo'ladi taqsim 4. 2 ga qisqartirib yozishimiz ham mumkin. Mayli, hozircha shuni turaversin. Biz nimaga kelib chiqdi bizga? H kelib chiqdi. Ana endi yuzani topish uchun nima qilamiz? S barobar asoslarni qo'shib, ya'ni 3 ga 2 ni qo'shib 5 bo'ladi. 3 qo'shilgan 2 taqsim 2 ko'paytirilgan mana bu balandlik. Ya'ni 2 ga qisqartirib yozadigan bo'lsak minus 1 qo'shilgan ildizda 3 taqsim 2 bo'ladi. Mana. Va mana bu demak 3 ga 2 ni qo'shsak 5, 2 ni 2 ko'paytirsak 4 bo'ladi. 5 taqsim 4 bo'ladi, ko'paytirilgan. Mana buni ildizda 3 minus 1 deb yozib qo'ysam ham hech nima o'zgarmaydi. Ya'ni minus 1 qo'shilgan ildizda 3, bu ildizda 3 ayrilgan 1 bilan bir xil natija. Demak 5 taqsim 4 ko'paytirilgan ildizda 3 minus 1 degan javob A javobda bo'lyapti. Davom etamiz. 23-chi savol. Tengyonli trapetsiyaning diagonali yon tomoniga perpendikular, mana tengyonli trapetsiya yon tomoniga diagonal perpendikular bo'ldi va uning o'tmas uchidan tushirilgan balandlik, o'tmas uchidan tushirilgan mana balandlik, keling mana bu yerdan tushirib qolamiz, mana balandlik
shulga balandligi 4 keting, mana shu 4 keting ekan va asosini 4 1 nisbatda bo'ladi. Ya'ni mana bu kesma 4x bo'ladigan bo'lsa, mana bu kesma nima bo'ladi? X ga teng bo'lar ekan. Ana endi nima so'ralgan? Trapetsiyaning yuzini topish so'ralgan. Xo'sh, tengyoqli trapetsiya ekan. Birinchi, mayli tengyoqli trapetsiya yo'lda turib tursin. Mana bundan teng to'g'ri burchakli uch burchakda h kvadrat barobar x ko'paytirilgan y degan hossa bo'ladi. Ya'ni mana bu h, mana bu x, bu y bo'lganda. Ya'ni shu hossaga ko'ra, demak 4 ning kvadrati teng bo'lishi kerak 4x ko'paytirilgan x ga. Bundan x kvadratning 4, x ning 2 ligini topsak bo'ladi. Shunchaki hisob kitob qilib x ni topasiz. X ning nima chiqadi? 2 kelib chiqadi. Mana x ning qiymatini topib oldik. Bu x ni mana bizga beradi, mana bu 8 ligini va mana bu 2 ga tengligini. Va mana shu 8 nima bo'ladi? Bu tengyoqli trapetsiyada asoslar yig'indisining yarmi, ya'ni a qo'shilgan b taqsim 2 ga teng bo'ladi. Va shuna balandlikka, ya'ni 4 ga ko'paytirib qo'ysak nima keladi? Trapetsiya yuzi keladi. Demak, a plus b taqsim 2 8 ga teng, balandlik esa 4 ga teng. Ko'paytirsak trapetsiya yuzi keladi. Ya'ni 32 bizdan esa o'sha trapetsiya yuzini topish so'ralgan. Davom etamiz 23-misol edi. 24-misolni ko'ramiz. Katta asosi 32 ga, katta asosi 32 ga va kichik asosi balandligidan 2 marta katta bo'lgan. Demak, 2 h bo'ladi, balandligi esa nima bo'ladi? H ga teng bo'ladi. Va kvadratik trapetsiyaning yuzi 132 dan katta, demak S katta 132, 132 dan katta va 161 dan kichik, 161 dan kichik. Shu trapetsiyaning balandligi qanday oraliqda bo'ladi deb savol berilgan. Hozir birinchi keling trapetsiya yuzini topib olamiz. Trapetsiya yuzi nima bo'ladi? Asoslarni 32 qo'shilgan 2 hni 2 ga bo'lib hashga ko'paytirib qo'yamiz. Shuni yuzga kelib chiqadi. Ana endi buni hisoblashimiz mumkin. Qisqartirib boraylik. Birinchi 16 qo'shilgan hash bo'ladi, ko'paytirilgan hash. Demak, mana shu yuzga, ya'ni 16 hash, demak, ochib chiqadigan bo'lsak, hash kvadrat qo'shilgan 16 hash bo'ladi. Katta ekan 132 dan va kichik ekan 161 dan. Bizdan o'sha shu trapetsiyaning balandligi, ya'ni hash qaysi oraliqda bo'ladi deb savol berilgan. Qaraymiz. Agarda hozir biz javoblardan qo'yib foydalanib ko'rishimiz ham mumkin yoki bo'lmasa, demak, nima deymiz? Kvadrat tengsizlik qilib, oraliq usul orqali ishlab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni ayrilgan 132 katta 0 qilamiz va h kvadrat qo'shilgan 16 h ayrilgan 161 kichik 0 qilib, har bir ildizni topib, oraliqlarga qo'yib hisoblashimiz mumkin. Lekin bu hisob kitob ancha vaqt olib qo'yadi. Keling, to'g'ridan-to'g'ri mana shu ifodaga hashlarni qo'yib ko'ramiz. Ya'ni mana 3 va 4 oraliqda bo'lishi kerak ekan. Nechta misol uchun 3 ni oladigan bo'lsak, qaraymiz. 3 ning kvadrati 9. 3 kere 16, 48, 48 ga 9 qo'ysak, anchaga hech qachon 132 dan katta bo'ladi. Kerak bo'lsa 4 ni qo'ysak ham, necha 16, 64 kichik bo'lar ekan 132. A kechib chiqib ketadi. O'zi 4 qanoatlantirmadi, B ham chiqib ketadi, C ham chiqib ketadi. Ana endi misol uchun 6 ni tekshirib ko'ramiz. Agarda 6 qanoatlantirmasa, E javob chiqib ketadi va D bo'lib qoladi. 6 ni qo'yadigan bo'lsak 36 va 16 ni ko'paytiradigan bo'lsak necha bo'ladi? 96 mi? Aha, 90 qo'shadigan bo'lsak 2 100 2 6 kor 12 3 112 132 bo'lar ekan. 6 ni qo'yganimizda. Agarda va 6 ni qo'yganimizda mana bu oraliq nima bo'ladi? 6 dan katta son y oraliq. Demak, 6 ni qo'yganimizda o'zi 132 ga teng bo'lyapti. Yo'q, hoz kechirasiz, to'xtang. Ha. Avval demak 5 ni qo'yganimizda mana y javob chiqib ketmaydi. Bu y javob bo'ladi. Ya'ni 132 dan katta chiqishi kerak. Agarda hozir misol uchun 6 ni mana shu 5 butun nechta deb qo'yadigan bo'lsak 132 bo'lmay qoladi va tengni qanoatlantirib qoladi. Qanoatlantirmay qoladi. Kichik bo'lib qoladi 132 dan. Va D chiqib ketadi, E javob bo'lyapti. Demak 6 va 7 oraliqda bo'lishi kerak ekan uning balandligi. Davom etamiz. 25-misol. Demak tengyoqli trapetsiyaning diagonallari o'zaro perpendikulyar. Trapetsiyaning katta asosi, demak, va kichik asoslari uzunligi berilgan 18-2. Trapetsiyaning yuzini toping. Biz oldingi darslarimizdan bilamiz. Bu nimaga teng bo'ladi? Asoslar yig'indisini 2 ga bo'lib, kvadratga oshirib qo'yadigan bo'lsak, uning yuzasi kelib chiqadi agarda trapetsiyaning tengyoqli trapetsiyaning diagonallari perpendikulyar bo'ladigan bo'lsa. Mana shuni hisoblashimiz kerak. 6 ga 18 ni qo'shamiz 24, 2 ga bo'ladigan bo'lsak 12. 12 ildizida 2 ning kvadrati, ya'ni 12 ning kvadrati 144 bo'ladi, 2 ning ildizida 2 ning kvadrati esa 2. Demak 288 bo'lar ekan. C javob bo'ldi. 25-misol. Davom etamiz. 26-savol. To'g'ri burchakli trapetsiya. Demak, to'g'ri burchakli trapetsiyaga endi bizga mana bu trapetsiya kerak emas. Sababi to'g'ri burchak emas. To'g'ri burchakli trapetsiyani chizib olamiz. Nima bo'ladi? To'g'ri burchakli trapetsiyaning ikkita burchagi to'g'ri burchakdan iborat bo'ladi. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lyapti trapetsiyamizning ko'rinishi. Nima deyilyapti? To'g'ri burchakli trapetsiyaning kichik asosi b-ga, demak mana kichik asos b-ga, katta yon tomoni, demak katta yon tomon bu tomon bo'ladi, bu kichik yon tomon 6 ildiziga 2 teng, katta yon tomon mana 90 gradusda.
burchagiga 45 keting, asosdagi burchak. Mana bu burchak 45 gradusga teng. Keling mana bu yerdan balandlik tushiradigan bo'lsak, mana bu yerda balandlik bu kesimaga teng bo'lib qoladi. Ya'ni bu kesimlarni topib olishimiz mumkin. Agarda gipotenuza 600 dek bo'ladigan bo'lsa, mana bu katetlar 6-6 bo'lib qoladi va mana balandlik ham 6 ga teng. Trapetsiyaning yuzini toping deb aytilgan. Mana bu kesma nima bo'ladi? Bu kesma ham b ga teng bo'ladi. Ana endi trapetsiyaning yuzini topish uchun asoslarni qo'shib, demak, asos b bo'ldi, katta asos esa b qo'shilgan 6 bo'ldi. Bu b bo'ladigan bo'lsa, bu kesma ham b, demak, katta asos b qo'shilgan 6. Mana bo'ldi. Asoslarni qo'shib 2 ga bo'ladigan bo'lsak va balandlik 6 kelib chiqib ko'paytirsak, uning yuzi kelib chiqadi. 2b ga 6 ni qo'shamiz. 2b qo'shilgan 6 bo'ladi va 6 bilan 2 ni qisqartiramiz, 3 bo'ladi. Ko'paytirsak 3 ga. 3 kere 2b 6b va 3 ni 6 ga ko'paytirsak 18. 6b qo'shilgan 18 c javobda bo'lyapti. 26-savolda. Davom etamiz. Tengyo'li trapetsiya berilgan ekan, keling mana trapetsiyani chizib olamiz. Mana trapetsiya chizib oldik. Misol shartini o'qiyman. Tengyo'li trapetsiyaning yon tomoni va kichik asosi b ga. Demak, mana b kichik asos va yon tomoni b ga teng bo'lyapti. Katta asosiga yopishgan burchagi, demak, katta asosiga yopishgan burchagi mana burchak alfa ga teng. Shu trapetsiyaning yuzini hisoblang. Xo'p, trapetsiyaning yuzini hisoblashimiz uchun bizga balandlik va mana asos yetishmayapti. Ya'ni mana bu yerdan balandlik tushirib olamiz. Mana shu yerdan balandlik tushiradigan bo'lsak, h ham kelib chiqadi. Ya'ni sinus alfani topadigan bo'lsak, nima bo'ladi? Shu yerda sinus alfani hisoblasak, qarshisidagi katet, ya'ni balandlik taqsim gipotenuza, ya'ni b bo'lyapti yon tomon. Bundan h ni topib olsak bo'ladi. H kelib chiqadi. B sinus alfa. B sinus alfa bo'ldi. Mana kelib chiqdi. Mayli, nima kelib chiqdi? Bizga balandlik kelib chiqdi. Ana endi nimani hisoblashimiz kerak? Uning demak kichik asosini yoki katta asosini aniqroq yoki o'rta chizig'ini hisoblab qo'yishimiz mumkin. Asoslar yig'indisining yarmini ham hisoblasak bo'ladi, yetarli bo'ladi bizga. Uni qanday qilib hisoblaymiz? Mana bu yerda cosinus, mana bu belgi, mana shu qanaqadir x kesma bo'ladigan bo'lsa, keling x kesma deb belgilaymiz. Shunda cosinus alfani topamiz. Nima bo'ladi? Cosinus alfa yopishgan katetni, ya'ni x ni nimaga nisbat? Gipotenuza, ya'ni b ga nisbat. Bundan x ni topib olishimiz mumkin. X barobar nima bo'ladi? B cosinus alfa bo'ladi. Va b cosinus alfa bo'ladi bo'lsa, mana bu yerdan ham balandlik tushiraman. Mana bu ham x ga teng bo'ladi. Va asos nimaga teng bo'lar ekan? Asos, keling, asos deb yozib qo'yaman. Mayli, asos shunga katta asos bo'ladi. Mana katta asos undan kichik ham kelib bo'lar ekan, tushunarli bo'ldi. Katta asos nimaga teng bo'ladi? 2 ta x qo'shilgan mana bu kichik asosga, ya'ni b ga. Demak, 2b cosinus alfa qo'shilgan b bo'ladi. Katta asos kelib chiqdi. Bizga balandlik ham bor, hamma narsa bor. Demak, mana yuzani topishimiz kerak. Demak, s barobar asoslar yig'indisining yarmi, demak, kichik asos b ga, katta asos esa 2b cosinus alfa qo'shilgan b ga teng. Shuni 2 ga bo'lamiz va balandlikka ko'paytirib qo'yamiz. Balandlik nima bo'ladi? Balandlik mana bu b sinus alfa ga teng bo'ladi. B sinus alfa bo'ldi. Mana, demak, asos kichik asos b ga teng. Katta asos esa 2x qo'shilgan b ga teng bo'ldi va balandlikni mana b sinus alfa deb yuqorida topib qo'ygan edik. Hammasini o'rni-o'rniga qo'yib yuboramiz. Ana endi mana buni 2 ga qisqartirib, birdan b ni qarshisidan tashqari chiqargan bo'lsak, b qo'shilgan, demak, 1 qo'shilgan cosinus alfa bo'lar ekan. Demak, 2b ni qarshisidan tashqariga chiqardik va b larni qisqartirib oldik. 1 qo'shilgan cosinus alfa. Demak, birdan b kvadrat deb yozishimiz mumkin. Mana bu bilan ko'paytirilgan sinus alfa bo'lyapti. B kvadrat ko'paytirilgan sinus alfa, shunga o'xshash javob bormi? B kvadrat yo'q, hozircha sababi mana bu 1 minus cosinus alfani o'zgartirishimiz kerak. Va keling cosinus 2 alfa formulasini bordi, to'g'rimi? Esingizda bo'lsa, demak, cosinus 2x ning formulasi nima edi? Cos 2 ta cosinus kvadrat x, 2 cosinus kvadrat x minus 1 ga teng bo'lardi. Ana shunda shu formulaga orqali mana bu cosinus alfani cosinus alfa taqsim 2 bilan bog'laymiz. Ya'ni hozir mana shu alfani o'rniga 2x o'rniga alfa kelayotgan bo'lsa nima bo'ladi? Ya'ni cosinus alfa barobar bo'ladi 2 cosinus, demak, 2 cosinus kvadrat alfa taqsim 2 minus 1 bo'ladi. Ya'ni 1 ni bu yoqqa qo'shib qilib o'tkazib yuboradigan bo'lsak, nima kelib chiqadi? Demak, cosinus alfa qo'shilgan 1 barobar ekan 2 cosinus kvadrat alfa taqsim 2 bo'ldi. Bu shunchaki trigonometrik angliyatlar, mana shu kelib chiqdi bizga. Ya'ni cosinus alfa plus 1 2 cosinus kvadrat alfa taqsim 2 ga teng ekan. Shuni o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsak yoki yarim burchak formulasi desak ham bo'ladi. O'rniga qo'yib yuboramiz. Demak, 2 b kvadrat ko'paytirilgan cosinus kvadrat alfa taqsim 2 ko'paytirilgan sinus alfa bo'lar ekan. Shunaqa javob bor. 2 b kvadrat cosinus kvadrat alfa taqsim 2 2 b kvadrat, demak, cosinus kvadrat alfa taqsim 2 ko'paytirilgan sinus alfa. Y javobda bo'lyapti. 27-savolda davom etamiz. 27-savol edi. Ana endi 28-savolni ko'ramiz. Tengyo'li trapetsiyaning diagonallari o'zaro perpendikulyar. Trapetsiyaning katta asosi
Yana xuddi oldingi misolga o'xshash, ya'ni 288 chiqadi adashmasam, demak 28 A javob bo'lyapti. 29-savol aytilyapti, to'g'ri burchakli trapetsiyaning o'tkir burchagi 45 ga, demak to'g'ri burchakli trapetsiya berilgan ekan. Bizga keling to'g'ri burchakli trapetsiyani chizib olamiz, bizga kerak emas bunisi. To'g'ri burchakli trapetsiyani chizib olamiz, mana demak shunaqa ko'rinishda bo'lyapti. Demak burchagi o'tkir burchak mana burchak 45 gradusga tenglik aytilgan. Keling mana buni tushirib olaman balandlik. Balandlik tushirganda agarda mana bu kesma keling h deydigan bo'lsak, bu h bo'ladi. Bu esa nima bo'ladi? H izda 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni endi nima deyilgan? To'g'ri burchak trapetsiyaning o'tkir burchak 45 gradusga teng, perimetr 2 ga teng. Perimetr mana bu h kesma bo'lsa, bu ham h ga teng bo'ladi va mana bu asosni a deydigan bo'lsak, mana bu kesma nima bo'ladi? A bo'ladi. Balandlik qanday bo'lganda shu trapetsiyaning yuzi eng katta bo'ladi. Demak balandlik h qanday bo'lganda shu trapetsiyaning yuzi eng katta bo'ladi deb savol qo'yilgan. Keling birinchi o'sha yuzani topib olamiz. Ya'ni yuzani topadigan bo'lsak s barobar nima bo'ladi? Asoslar, ya'ni a qo'shilgan h taqsim 2 ko'paytirilgan balandlik baribir yana h bo'ladi. Hisoblaydigan bo'lsak nima bo'ladi? 2a qo'shilgan h taqsim 2 ko'paytirilgan h bo'lyapti. Mana endi h ga bog'langan foyda bo'lyapti. Va bizga perimetr berilgan. Perimetrni hisoblab qo'yamiz. Ya'ni demak a bitta asos va yon tomon demak h qo'shilgan ikkinchi yon tomon h ildizi 2 va asos a qo'shilgan h bo'ladi. Demak 2a qo'shilgan h ni qasdan tashqari chiqaradigan bo'lsam, demak 2 qo'shilgan ildizi 2 bo'ladi. Shu nimaga teng bo'lyapti? Perimetr, ya'ni 2 ga teng bo'lyapti. Ana endi bizga nima so'ralgan? Shu trapetsiyaning yuzi eng katta bo'lsa, balandlikni toping deb so'ralgan. Xo'sh. Demak, keling mana shunda a ni topib olaylik. Mana shu ifodadan a ni topamiz. A barobar nima bo'ladi? 2 ayrilgan h ko'paytirilgan 2 qo'shilgan ildizi 2 taqsim 2 bo'ladi, to'g'rimi? Va mana yuqoridagi ifodaga qo'yib yuboramiz. Demak, birdan keling 2 a ni topaylik. 2 a ni, chunki bizga mana bu 2 a berilgan ekan. 2 a barobar nima bo'ladi? 2 ayrilgan h ko'paytirilgan 2 qo'shilgan ildizi 2 bo'lar ekan. Ana endi mana bu yuqoridagi mana shu 2 a ni o'rniga qo'yib yuboramiz. Shunda s barobar nima bo'ladi? Demak 2 ayrilgan h ko'paytirilgan 2 qo'shilgan ildizi 2 qo'shilgan h bo'lar ekan, taqsim x ham bor va ko'paytirilgan h ham bor. Xo'p, soddalashtirib qo'yamiz. S barobar, demak mana -2 h ochib chiqadigan bo'lsak, demak 2 ayrilgan 2 ayrilgan, demak hozir 2 qalqini ochib chiqaylik. Qalqini ochib chiqqan -2 h bo'ladi, mana plus h bilan minus h ayrilgan h ildizi 2 bo'ladi. Taqsim 2 ko'paytirilgan h bo'lyapti. Ana endi mana buni 1 taqsim 2 ni ko'paytirish qilib shunday chiqarib qo'yaman. Mana bu 2 ni va h ni ko'paytirish qilib yuboraman. Ya'ni nima hosil bo'ladi shunda? H ni ko'paytirsam 2h ayrilgan h kvadrat ayrilgan h kvadrat ildizi 2 teng bo'ladi. Shunaqa ifoda bo'ladi. Bu mana yuzani, mana shu s ni uning balandligi orqali ifodalab oldi. Mana shu narsa bo'lyapti, yuza. Balandlik orqali ifodalab oldi. Ana bizdan aytiladi, o'sha balandlik necha bo'lsa, bu yuzda eng katta qiymatga erishadi. Demak, misollar ishlab yurgan bo'lsangiz bilasiz, shunaqa eng katta qiymatga erishadi degan bo'lsak, shunaqa misollar nima qilamiz? Hosil olib 0 ga tenglashtiramiz. Mana shu ifodadan hosil olamiz, ya'ni h ni noma'lum deb o'ylaymiz. 2h dan hosil olish xuddi 2x dan hosil olamiz. Demak, 2 bo'ladi, h kvadratdan 2h bo'ladi va mana bundan ham 2h bo'ladi. 2h ildizi 2 teng nima qilamiz? 0 bo'lamiz va h ni topishimiz kerak bo'ladi. 2 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak va h ni qasdan tashqari chiqarsak, shunda nima bo'ladi? Demak, 1 barobar h ni qasdan tashqarsak 1 qo'shilgan ildizi 2 bo'ladi. Bundan h ni topadigan bo'lsak, h barobar 1 taqsim ildizi 2 qo'shilgan 1 bo'ladi. Va buni demak, irratsionaldan chiqaradigan bo'lsak, ildizi 2 ayrilgan 1 ga teng bo'ladi. H barobar ildizi 2 ayrilgan 1 degan javob y javobda bo'lyapti. Va nihoyat topib oldik. Xo'sh, nima qildik? Mana biroz uzoqlashtiraman. Demak, ko'rinish uchun nima qildik? Va mana buni h deb belgilab oldik, h ildizi 2 barcha tomonlarini belgilab oldik va kichik asosni a deb belgilab qo'ydik. Shunda uning perimetri berilgan, perimetrini orqali a ni, ya'ni mana bu yerdan 2 a ni topib oldik h orqali va yuzani hisoblash orqali hisoblash formulasiga ko'ra a ni qo'yib bordik. Va o'zim bizni maqsadimiz yuzani faqatgina h lik formula orqali demak ifodalab olish edi. Mana shu formuladan hosil olib 0 ga tenglashtirib mana h ning ham qiymatini topib qo'ydik. Davom etamiz. 29-savol edi. Ana endi 30-savolni ko'ramiz. Demak, mana trapetsiyani chizib olamiz. Bunda trapetsiya kerak bizga. Aytilyapti, A demak BC ADG'ga, demak mana bunaqa ko'rinishda bo'lyapti. AD bo'ladi, D bo'ladi bu va BC bo'ladi. Demak trapetsiyaning demak diagonallari O nuqtasida kesishadi. Demak diagonallari mana O nuqtasida kesishadi.
BA 2G, DA 4G, BA'sı 3,5 yüzey, demek BA'sı 3,5 yüzey 6G deyim bölse, şu trapeziyanın yüzünü tapayım. Kıvırım durdu, demek tamamlar nispeti 1-2-1 nispeti, yani katta 3,5'nin tamamını, küçük 3,5 tamamını 2 martta katta, yani o şaşırlık koeffisiyenti 2G deyim bölse. Hı, şuna yüzey demek mi bölse? Yüzey 4 martta katta bölse. Yani bana bir yüzey 6 buldu, bu yüzey demek bölse, şuna 24G deyim bölse. Bizden demek soruldu, trapeziyanın yüzünü tapış soruldu. Bana bu yüzey verilgen bölse, kendi yüzeyini soplardık, 2'de yüzey verilgen bölse, formülasını kilitirip çıkartıyorduk. Eğer de esinizde bulmuşsa, bu anlaşmasına 10 için çıkmış olardaydı, mamlaka konuştu bölse, elizde 6, koşulgen elizde 24 bölse. Şuna kvadratka aşırıp koyardıgan bölsek, bunun nasıl gelip çıkardı? Trapeziye yüzey gelip çıkardı. Bana. Xo'sh, elizda 6 qo'shilgan mana bu 24 ni 4 karra 6 deb olishim mumkin. Shunda 2 elizda 6 bo'ladi. Shuning kvadratini hisoblaymiz. 3 elizda 6 bo'ladi. 3 elizda 6 ning kvadrati, ya'ni 9 ko'paytirilgan 6 bo'ladi, ya'ni 54 kelib chiqadi. 30-chi savol, 54 degan javob D javobda bo'lyapti. Davom etamiz. 30-chi savol edi bu. 31 va 32 savol. Teng yo'l trapetsiyaning yon tomoni 5ga, yon tomoni 5ga teng deyilgan. Diagonali o'rta chizig'ini 3 va 7, demak diagonali o'rta chizig'ini, demak adashmasam bunga o'xshash misol ishlaganmiz. Diagonali o'rta chizig'ini 3 va 7 kesimlarga ajratadi. Demak mana bu o'rta chiziq bu uch burchak uchun ham o'rta chiziq bo'ladi. Demak bu asosdan 2 marta kichik, ya'ni 6 bo'ladi. Bu uch burchak uchun ham mana bu o'rta chiziq bo'ladi. Demak, trapetsiyaning o'rta chizig'i bu uchburchak uchun ham o'rta chiziq bo'ladi. Sababi, mana bu uning o'rtasi va parallel bo'lyapti. Shunaqa chiziq faqat bitta bo'lishi mumkin, ya'ni uning uchburchagining ham o'rta chizig'i bo'ladi. Demak, bu 7 bo'ldi, bu ham 14 bo'ladi. Demak, nima so'ralgan? Trapetsiyaning yuzini topish so'ralgan. Muammo bo'lmaydi, demak, balandlikni tushirib olamiz. Balandlik tushiradigan bo'lsak, mana bu kesim nima bo'ladi? Asoslar ayirmasining yarmi. 14 ni 6 ni yarmi 8, 8 ni 2 bo'lamiz 4. Demak, 5 ni kvadratdan 4 ni kvadratdan ayirib izdan chiqaradigan bo'lsak, mana bu tomon, ya'ni balandlik 3 kelib chiqadi. Yuzani hisoblash muammo bo'lmaydi, ya'ni balandlikni ko'paytiramiz asoslar yig'indisining yarmiga. 14 ga 6 qo'shamiz, 20, 22 ga bo'lamiz 13 ni, demak 30 bo'ladi. 3 ni 10 ga ko'paytirsak 30. A javob bo'lyapti. 31-chi savol. Va nihoyat oxirgi misol 32-chi savol. Teng yo'l trapetsiyaning o'rta chizig'i oldiga va diagonallari o'zaro perpendikulyar. Biz aytib o'tgandek, agarda teng yo'l trapetsiyaning o'rta chizig'i demak aniqrog'i diagonallar perpendikulyar bo'ladigan bo'lsa, balandlik o'rta chizig'iga teng bo'lib qoladi yoki h kvadratga yoki mn ning kvadratiga teng bo'ladi uning yuzi. Ya'ni balandlik kvadrati yoki o'rta chizig'ining kvadratiga teng bo'ladi teng yo'l trapetsiyaning diagonallari perpendikulyar bo'lgan holatda. Buni demak oldingi misollarda demak isbotini ham ko'rib o'tganmiz. Demak 6 ning kvadrati bo'ladi, bu 36 ga teng bo'ladi. A javob bo'ldi. Shu bilan demak trapetsiya, ya'ni ko'p burchak, to'rt burchaklar aniqrog'i, to'rt burchaklar mavzusi tugadi. Keyinchalik ko'p burchaklar mavzusi boshlanadi. Ana undan keyin esa ko'p burchak va aylana, shunga o'xshash demak mavzular boshlanadi va misollar ishlashda davom etamiz. Doimgidek, agarda video yoqmasa like bosishni va do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang.